Men Rahimova Charoz O'zbekiston tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli 77-oilaviy poliklinikada patronaj doya lavozimida faoliyat yuritaman. Men faoliyatim davomida tug'ish yoshidagi ayollar, homiladorlar va chilla davridagi ayollar bilan ishlayman. Prezidentimizning 2024-yil 22-noyabrdagi 402-qarorlari ijrosi yuzasidan rejaga qo'yilgan ayollar o'rtasida onkologik kasalliklar xavfini erta aniqlash maqsadida so'rovnomalar o'tkazaman. Ish faoliyatim davomida turli xil vaziyatlarga duch kelsam-da, kasbimga bo'lgan mehrim, mas'uliyatim meni yanada ishlashga undaydi. Sog'lom oilani shakllantirish, sog'lom ona, sog'lom bola tamoyiliga amal qilgan holda hududimdagi yosh onalarga farzandlar oralig'ini 3 yoshdan kam bo'lmasligi, istalmagan homiladorlikni oldini olish uchun kontrasepsiya vositalaridan to'g'ri foydalanish to'g'risida tushunchalar beraman. Mohiraxon, men sizga necha marta tushuntirishimga qaramasdan, mana qo'lingizdagi qizchangiz endi 7 oylik. Men shuncha tushuntirishimga qaramasdan homilador bo'ldingiz, kontrasepsiya vositalaridan foydalanmadingiz. Men sizga mana necha marta tushuntirdim, asoratlarini tushuntirdim. Mana qayningizlarga, xo'jayiningizlarga tushuntirdim. Meni umuman gapimga quloq solmay, o'z boshimchalik qilganingiz uchun men uchastka doktorim hamda mahalla faoli bilan kelishga majbur bo'ldim. Meni 2 nafar qiz farzandim bor. Men o'g'il farzand tug'ishim kerak. Shuning uchun men tug'aman. Mohira, hali farzandimiz bor, hali yoshiga yetmagan. Doktorlar gapiga kirishing kerak. Menga seni sog'lig'ing kerak. Birinchi o'rinda shunisi muhim. Hali yoshmiz ikkalamiz ham. Hali ko'p farzandli bo'lamiz. Bularning gapiga kiring. Men tug'ishingga qarshiman, Mohira. Yo'q, menga o'g'il farzand kerak. Men tug'aman. Quloq soyingda kelin bularning gapiga axir. Siz o'zingiznikini ma'qullamasdan. Endi Mohiraxon, mana patronaj hamshiringiz bekorga gapirmayapti, siz uchun bekorga jon kuydirmayapti. Ikkita farzandni o'zi kesish yo'li bilan tuqqan bo'lsangiz, o'zingizni sog'ligingiz, o'zingizni hayotingiz kerak emasmi o'zingizga? Bu farzandlarga, bolalarga ona kerak-ku. Onani boladagi haqqi bo'ladi, bolani onadagi haqqi bo'ladi. Siz u keyingi farzandlaringizga ham shunaqangi sog'lom farzand tug'ish uchun siz yarashingiz kerak. Sizga tushuntiribdi-ku, patronaj hamshiringiz, doya hamshiringiz necha marta kelib sizga tushuncha berishdi. Nimaga quloq solmayapsiz? Sizni sog'ligingiz o'zingizga kerak emasmi? Mana turmush o'rtog'ingiz tushungan erkak ekan, gapimizga tushunyapti. Siz nimaga bunaqa qaysarlik qilyapsiz? Menga o'g'il farzand kerak. Men kelajakda boqish uchun menga o'g'il farzand kerak. Men tug'aman. O'sha farzandni sog'lom jamiyatga qo'shishingiz kerak. Undan keyin u farzand sizni boqadi. Mohiraxon, tuzukmisiz? Xafa bo'lmay o'tiribsizmi? Ha, rahmat, oppa, o'tiribman. Endi sizlarning gaplaringga kirmay adashibman. Mana endi o'zimni sog'lig'imni ham, bolamni ham yo'qotdim. Endi Xudo xohlasa sizlarning gaplaringga kirib, o'z vaqtida homiladorlikni rejalashtirib tug'ishga qaror qildim. Men o'z kasbim bilan faxrlanaman.